Jumoqning javob quyidagicha. Sarvar o'zidagi o'yinchoqlarni tortmasiga 2tadan, 3tadan, 4tadan, 5tadan va 6tadan qilib joylashtirayotgan paytda har safar bitta o'yinchoq ortib qolayotganiga e'tibor berdi. Demak, Sarvarning o'yinchoqlari sonini biz qandaydir n harfini oladigan bo'lsak, mana shu n sonini 2, 3, 4, 5 va 6 sonlarga bo'lganda har safar bir qoldiq qolar ekan. Va shunisi ham ma'lumki, Sarvar o'zining o'yinchoqlarini 7tadan qilib joylashtirgan paytda hech qanday o'yinchoq ortib qolmagan. Demak, o'sha n son 7 ga bo'linadigan son bo'lishi kerak. Endi bizdan so'ralayotgan narsa 2, 3, 4, 5, 6 sonlarga bo'lganda bir qoldiq qoladigan va 7 ga qoldiqsiz bo'linadigan sonni topishimiz kerak. Va yana shu narsa ham ma'lumki, uning o'yinchoqlar soni 1000 dan kichik. Uni o'zimiz uchun belgilab qo'yamiz. N soni 1000 dan kichik. Endi dastavval 2, 3, 4, 5 va 6 ga qoldiqsiz bo'linadigan eng kichik sonni topamiz. Buning uchun mana shu sonlarning ekoki topiladi. Demak, 2, 3, 4, 5 va 6 sonlarning ekokini topadigan bo'lsak, barchasiga bo'linadigan eng kichik son bu 60. Demak, 60 sonni oladigan bo'lsak, 2, 3, 4, 5 va 6 sonlarga bo'lganda qoldiqsiz bo'linadi. Va yana shunisi ham ma'lumki, bu eng kichigi 60 va bunday sonlar cheksiz davom etgani uchun 2, 3, 4, 5, 6 sonlarga bo'linadigan sonlar bu 60'nin karraliklari bo'ladi. Ya'ni 60'nin har qanday karraligisi mana shu sonlarga qoldiqsiz bo'ladi. Demak, 60'nin karraliklarini umumiy ko'rinishini 60k ko'rinishda yozib qo'yamiz. Ya'ni k ning o'rniga har qanday natural sonni bersak, bu son 2, 3, 4, 5, 6 sonlarga qoldiqsiz bo'linadi. Va bizga qoldiqsiz emas, bir qoldiq qolishi kerak. Shuning uchun birini qo'shib qo'yamiz. Demak, 60k plus 1 bu Sarvarning o'yinchoqlari soni bo'lishi kerak. Chunki masalada aytilyapti-ku, 2 3 4 5 6 ga bo'lganda bir qoldiq qoladi deb. Endi navbatdagi shartga o'tamiz, ya'ni n soni 7 ga qoldiqsiz bo'linishi kerak. Endi k ning o'rniga son qo'yamiz va hisoblaymiz. Mana shu son qachonki 7 ga bo'linadigan bo'lsa, bu Sarvarning o'yinchoqlari soni bo'ladi. Endi boshladik. K teng 1 bo'ladigan bo'lsa, k teng 1 bo'ladigan bo'lsa, hisoblaymiz. 60 ko'paytirilgan 1 60, 1 ni qo'shadigan bo'lsak 61. 61 7 ga bo'linmaydimi? Demak, 60 bitta o'yinchoq emas. K teng 2 qo'yadigan bo'lsak, 60 ko'paytirilgan 2 ga 120, 1 ni qo'ysak 121. Xuddi shunday 121 ham 7 ga bo'linmaydi. K teng 3 qo'yadigan bo'lsak, 60 ko'paytirilgan 3 180, 1 ni qo'shadigan bo'lsak 181. Xuddi shunday 181 ham 7 ga bo'linmaydi. K teng 4 qo'yadigan bo'lsak, 60 ko'paytirilgan 4 240, 1 ni qo'shadigan bo'lsak 241. 241 ham 7 ga bo'linmaydi. K teng 5 qo'yadigan bo'lsak, 60 ko'paytirilgan 5 300, 1 ni qo'shadigan bo'lsak 301. Ana endi 301 ni 7 ga bo'lganda haqiqatda 7 ga bo'linar ekan, demak, mana bu 301 soni Sarvarning o'yinchoqlari soni bo'lishi mumkin. Demak, yozib qo'yamiz, n tenglik 300. Xo'p, davom ettirib ko'ramiz, qani yana 7 ga karrali son chiqadi. Demak, k teng 6 qo'yadigan bo'lsak, 60 ni 6 ga ko'paytirsak 360, 1 ni qo'shadigan bo'lsak 361. 361 7 ga bo'linmaydi. K teng 7 qo'yadigan bo'lsak, 67 ga ko'paytirsak 420, 1 ni qo'shadigan bo'lsak 421. 421 ham 7 ga bo'linmaydi. K teng 8 qo'yadigan bo'lsak, 8 kere 60 480, 1 ni qo'shadigan bo'lsak 481. 481 ham 7 ga bo'linmaydi. K teng 9 qo'yadigan bo'lsak, 9 kere 60 540, 1 ni qo'shadigan bo'lsak 541 bo'ladi. 541 ham 7 ga bo'linmaydi. Xo'p, k teng 10 qo'yadigan bo'lsak, 60 ko'paytirilgan 10 600, 1 ni qo'shadigan bo'lsak 601. Buni ham 7 ga bo'lib ko'rishimiz mumkin, lekin bu ham 7 ga bo'linmaydi. K teng 11 qo'yadigan bo'lsak, 11 kere 60 660, 1 ni qo'shadigan bo'lsak 661. 661 soni ham 7 ga bo'linmaydi. K ning o'rniga 12 qo'yadigan bo'lsak, 60 kere 12 720, 1 ni qo'shadigan bo'lsak 721. Endi mana shu yerda to'xtashimiz mumkin. 721 ni ham tekshirib ko'radigan bo'lsak, u ham 7 ga qoldiqsiz bo'linadi. Demak, Sarvarning o'yinchoqlari soni 721 ham bo'lishi mumkin ekan. Undan oldin 300 emas, 301 ligini aniqlagandik. Endi 721 ham bo'lishi mumkin ekan. Demak, 721 variant ham bo'lishi mumkin. Ya'ni yo 301 yo 721 bo'lishi mumkin. K teng 13 qo'ysak, 60 ko'paytirilgan 13 780, 780 ga 1 ni qo'shadigan bo'lsak 781. Afsuski, bu ham 7 ga bo'linmaydi. K teng 14 qo'yadigan bo'lsak, 14 kere 60 840, 1 ni qo'shadigan bo'lsak 841. 841 soni ham 7 ga bo'linmaydi. K teng 15 qo'yadigan bo'lsak,
15 kere 60, 900, 1 ne koşuldu gümürsek 901. 901 sonu ham 7'ye bölünmeydi. Kateng 16 koyadı gümürsek. 16 kere 60, 960, 1 ne koşuldu gümürsek 961. 961 ne ham 7'ye bölü koşunuz mümkün, lekin o ham 7'ye bölünmeydi. Ahirgisi kateng 17 koyadı gümürsek. 17 kere 60, 1020, 1 nöqşedin yavursak 1021 bo'ladi. Bunu tekshirib o'tirishni hojati yo'q, çünkü bizde masala shartda aytilganda uning o'yinchoqlar soni 1000 dan kichik. Lekin 17 ni qo'ygan payt 1000 dan katta bo'ldim. Endi demak, u yog'ini bizga qizig'i yo'q. Demak, qiymatlarni keltirib qo'ygan paytimizda n yoki 301 yoki 721 bo'lishi mumkin ekan. Demak, Sarvarning o'yinchoqlari yoki 301 bo'lishi mumkin, yoki 721 bo'lishi mumkin.